O'zbekistonda ziyorat turizmini rivojlantirish borasida samarali hamkorlik qilib kelayotgan Turkiyaning TRT telekanali prodyuseri Serdar Tunjer boshchiligidagi Darg'obod guruhi Buxoroga tashrif buyurdi. Mazkur ijodiy guruhning 10 kunlik dasturi mobaynida mamlakatimizning turistik salohiyati, ulug' zotlar ziyoratgohlari va ularning ilmiy merosi, jahon tamaddunida tutgan beqiyos o'rni haqida Oltin silsila halqasi bo'ylab mavzusidagi ko'rsatuv suratga olinishi rejalashtirilgan. Tunjer janoblarining o'zlarini auditoriyalari birgina o'sha Facebookda agar ko'radigan bo'lsak 1,5 million obunachisiga ega va u kishini biz Buxoro turizm elchisi maqomini berdik shu kishiga va u kishi o'sha kunni o'zida yo'q o'zlarini faoliyatlarini mana shu yo'nalishda boshladilar va albatta mana shu Buxoroga shu qolaversa O'zbekistonga sayohat turizm ziyorat turizmi yo'nalishidagi demak sayyohlarni oqimini kuchaytiradi va bunga demak barcha sharoitlar yaratilgan bugungi kunda albatta agar yana qolgan ziyorat turizmi yo'nalishida agar davlatlar bilan ishlarni agar amalga oshiradigan bo'lsak albatta ziyorat turizmi yo'nalishida bizda hamma sharoit bor. Buxoro viloyati turizm va sport bosh boshqarmasida turizm va sport yo'nalishi mutasaddilari hamda soha mutaxassislari ishtirokida mamlakatimizga tashrif buyurgan mazkur guruh bilan uchrashuv tashkil qilinib, bu kabi hamkorlik aloqalarining yo'lga qo'yilganligi mamlakatimiz xususan qadim maskan Buxoroga qiziqishni oshirib, xorijiy davlatlardan sayyohlar oqimining kengayishiga xizmat qilishi ta'kidlandi. Shuningdek, O'zbekiston vakillari tomonidan qator loyihalar taklif qilinib, ziyorat turizmi targ'ibotini kuchaytirish masalalari muhokama qilindi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, yaqin kunlarda turkiyalik teleprodyuser tomonidan tayyorlangan mamlakatimizning tarixiy qadamjolari aks etgan yirik shaharlardagi ziyoratgohlar haqidagi turkum ko'rsatuvlar Ramazon oyida dunyoning 128 davlatida namoyish etilishi rejalashtirilgan. Said Ergashev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.